bizni shunaqa odamimiz bor edi. Xudo rahmat qilsin, bugun o'tib qoldilar. Boyligini ko'pchilik o'ziga olib qoladi-da, kerakmasidan xarajat qiladi. Yaqinda bir kishi aytibdi menga. Domla dedi, siz kelishingizdan avval biz masjidga desa 1000 so'm, 500 so'm pul berardik dedi. Hozir bugun ham buni Kanneydan 4 ta olib keltirdik, 50 dollardan. Hozir dedi, 50 dollar ber desangiz, hech hijoz bo'lmay beryapmiz. O'zi odam shunaqa berish kerak ekan. U biz 500 so'm bilan qutulib ketayotgandik. Shu odamni domlamiz aytayaptilar-da. Biz uyga kirdik bugun janozaga. U odamni solgan masjidi, u odamni solgan madrasasi, bizga qilgan xizmati beqiyos edi. Uyga hech narsa olib qolmabdi. Domla aytayaptilar, men guvohman, uyga hech narsa olib qolmasdan sarf qilibdi. Ishonasizmi, shu odamni hiylasi men hayron qolaman. Bitta kamazda gilam keladi. Uni 15 so'mdan mardikorlardan 3 ta odam tushirib beradi haligina. Har bittasiga 15 so'mdan pul beradi shu paytda. 3 kishi tushiradi. Bizdan shu 3 kishini olib kelmasdan 30 tamizda aytib chiqadi. Har bittamizga 15 so'mdan berib gilam tushirtiradi. Tushundingizmi? Bu odamni bizga yaxshilik qilayotganini bilmasdiganmiz. Bizi ishlatyapti derdik. Buni maqsadi bizga har bittamizga 15 so'mdan pul berish bo'lgan. Masha odam vafot qildilar bugun. Domla aytayaptilar-da, bugun O'zbekistonda muftiysini yordamchisi bo'lsin. Qirg'izistonda qancha-qancha madrasalar, qancha-qancha masjidlarning imomi bo'lsin. Qozog'istonda qancha-qancha madrasalar, qancha-qancha masjidlarning imomi bo'lsin. O'zbekistonda nechtaki imom bo'lsa, hammasi tashvishda qoldi. O'zlarini haligi odamlari vafot qildi bugun. O'sha och qolganimizda to'ydirgan, bizlarga kiyim olib bergan, bizga madrasa qurib bergan, bizga yotoqxona qurib bergan, har kuni biz turmasimizdan avval bizni oldimizga kelib, bizni uyg'otib, nonushtamizni tayyorlagan odam vafot qildilar bugun. Alloh subhanahu va taolo duo qilinglar, haligi odamni qatorida qilsin. O'sha jannatga birinchi kiradigan odamlarni qatorida qilsin. Ya Robbim. Yurtimizdagi shuncha ahli ilmlarni sababidan, bularni aytayotgan ta'limlari, bularni shogirdlari, ahli Qur'onlar sababidan Shamsiddin Hojikamni Xudoyo o'z rahmatinga oldi.